Şu günlerde Ukrayna yerlerde ketiyotgan urushning qoldirayotgan chandiqlari, qonli ko'z yoshlari, hali uzoq yillar shu urush olovida qolgan insonlarni yuraklarini tilka pora qiladi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi qahramonimiz ko'z oldida 4 ta farzandi va eri tiriklay yonib ketgan ayolning okeanlardek tuganmas achchiq taqdiriga sherik bo'lamiz. 24 fevral kuni Tatiana 7 o'g'il farzandini Mariupolda yorug' dunyoga keltirdi. 26 fevral kuni uyga javob beradi. 10 mart kuni og'ir artilleriya hujumidan so'ng xonalarining oynalari sinib ketgan. Xona sovuq, kilonka tortkunga qadar Tatiana yangi tug'ilgan chaqalog'i va 3 yoshli o'g'li bilan kladovkada, eri esa qolgan bolalari bilan koridorda uxlab yotgan bo'lgan. Meni 4 ta farzandim tiriklay yonib ketdi. Bilmayman. Haligacha uyqumda ularni qichqirayotganlarini eshitaman. Ular meni qanday yordamga chaqirishayotganini eshitaman. Men ularni kutib olish uchun yugiraman. Ular mendan tobora uzoqlashadi. Har safar ko'zlarimda yosh bilan uyg'onaman. Men ularni qutqara olmadim. Ular qanday azob chekkanini men tasavvur ham qila olmayman. Erim bilan 7 farzandli katta oilamiz bor edi. Ertalab soat 4 da ovozsiz yonayotgan snaryad tushdi. Biz uxlayotgan edik. Bolalar esa nima bo'layotganini tushunishga ham ulgurmadilar. Atrofdagi hamma narsa juda tez yonib ketdi. Men birinchi bo'lib o'zim bilan birga uxlashga yotgan vannaga yaqin joylashgan xonadagi bolalarimni oldim. Keyin 9 yoshli qizim Yaroslavani mana shu yonayotgan olovdan chiqarib oldim. Men judayam xavotirdaman. Hamma narsa yaxshi edi. Hamma tinch uxlayotgan edi. Men ularni hammasini birma-bir oshxonaga olib chiqardim. Ular tinmasdan qichqirishardi. Go'yoki jahannamning, do'zaxning qichqirqlari kabi. Ular ko'z o'ngimda yonar. Men hech qanday yordam bera olmas edim. Hammasi bir zumda yonib ketdi. Zinapoyaning 6 qavatiga qadar qulab tushdi. Chiqishga yo'l yopilib qoldi. Odamlardan yordam so'rab qichqirardim. Hech kim hech qanday yordam bera olmadi. Odamlar podyezga kira olmadilar. Keyin tomdan erkak kishining bolalarni bering degan ovozini eshitdim. Kimligini bilmayman. Tomdan arqonga bog'langan quti bilan savatcha tashlashdi. Avvaliga yangi tug'ilgan chaqalog'imni solib berdim. Keyin 3 yoshli Vladislavni tomga tortib qolishdi. Yuqoridan yana bormi bolalar deb so'rashganda men hushimni yo'qotdim. 9 yoshli qizim Yaroslava oshxonaning oynasiga yaqin joyda bo'lgan. Birinchi qavatga tushganda men o'zimga keldim, his qila boshladim. Qizim allaqachon mashinada bo'lgan ekan. Men ichishga suv so'radim. Keyin bizni harbiy gospitalga olib kelishdi. Tomga tortib olgan bolalarimni bir necha kundan keyin qizim yotgan jonlantirish bo'limiga keltirishgan. Menga bolalarni ko'ring, sizni bolalaringizmi, taniysizmi deyishdi. Ha, ular meni bolalarim edi. Oradan 5 kun o'tgach kasalxonani ham o'qqa tutishdi. Oynalari sinib ketdi. Sovuq. Keyin bizni kasalxonani yaqinida joylashgan bunkerga ko'chirishdi. Biz u yerda 1 oyga yaqin bo'ldik. Keyin Mariupoldagi Oles deb nomlangan kasalxonaga ko'chirishdi. Keyin bizni u yerdan Donetskka kuyish bo'limiga ko'chirishdi. Chunki menda juda ham ko'p kuyish bor edi. Ular tirikmi yo'qmi bilmayman. Ular menga go'yo tirikdek har kuni tushlarimga kiradi va mendan yordam so'rab qichqirishadi. Men ko'zimda yosh bilan uyg'onaman. Yaroslava, Dima va Vladislavni qutqarishdi. Qolgan bolalarim Timofey, Etora, Dimir, Tiana, 3 o'g'il va 1 qizim. Erim nima bo'lganini bilmayman. Hali u yerga borganim yo'q. Ilojim yo'q. Men hech narsani tushunmadim. Vaqt yo'q edi. Hushimni yo'qotdim. Meni qanday qutqarishganini eslay olmayman. Men ularni qutqara olmadim. Juda ham bilishni xohlayman. Ularni qutqarishdimi? Ular hozir qayerda? Kvartira, hujjatlar, erim, 4 nafar farzandim. Uydagi hamma narsa yonib ketdi. Bizda hech narsa qolmadi. Ersiz, 4 nafar farzandsiz, oilasiz qoldim. Bizga ko'p odamlar, kasalxona, volontyorlar yordam beryapti. Yaqinda teri ko'chirish operatsiyasini o'tkazishadi. Keyin bilmayman, nima bo'ladi. Qayerga boraman, qanday yashayman.
Tatyana eri va to'rtta bolasini o'lganiga ishonmaydi. Lekin vaqtlar o'tib, u eri va to'rt nafar farzandlarisiz yangi hayotga qadam qo'yadi va qolgan uch farzandi uchun yashashda davom etadi. Biz Tatyanaga sabr tilab qolamiz va Tatyanani bu yo'lni ularsiz bosib o'tishiga ishonamiz. Videoni shu yerda tugataman. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Tezroq urush tugasin deya, keyingi videolarda sog'omon ko'rishguncha, xayr deb qolaman.